Assalomu alaykum akalar, yaxshimisizlar, zo'rmisizlar, tengmisizlar? Bugun taksida kutilmagan burilish bo'ldi. Kecha video chiqarganimda zakazni ko'p atmay qilmanglar, biz havo bilan yurmaymiz deb video chiqardim. Bugun Xurvatdan 9 etashkadan Uzunga bordik. Uzunga most oldiga bordik. Klient aytdi, aka dedi, shuni ichkariga kiray dedi, magazindan pul olib chiqib beraman dedi, magazinim sherga dedi. Mayli dedim, o'zi ham bola современный, bunday kino olgan, chotki qo'shiqlarni qo'yib, konkretniy yaxshi kayfiyatda bordik. Bir chot magazinga kirdi. Shu magazinning ro'parasida turibman men ham. Endi kirib olib chiqadi. Bu bunaqa narsa birinchi marta bo'layotgandi. Yo'q, ko'pchilik ish joyidan yoki bo'lmasam uyidan olib chiqib beradi-da. Men shunga o'xshagan voqea deb hisobladimda, shu bola shunday magazinga kirdi, to'g'riga kirib, qayerdan chiqib ketganini men bilmay qoldim. Boshida shapka kiygan, bunday simpatичный aytganimdek. Shu eshikdan kirib, shu eshikdan chiqib ketgan. Bilmayman u qanday qilib chiqib ketdi. Men e'tibor qilmay qoldim. Shu bola xullas yo'lkrani bermay ketdi-da. 38 mingmi, 39 ming bo'ldi yo'lkra. Endi bunaqa narsa menda Rossiyada ko'p bo'lgan. Rossiya kompensatsiya beradi Yandexda. Shu yerda ham o'zimizda beradi. Klient bilan tortishib, nima qilib o'tirmaymiz-da, o'sha to'lamadimi? Texpadeshkaga yozamiz, shu klient puli to'lamay ketib qoldi deb. Men sizlarga fakt ko'rsataman desam, bu istoriyalar menda mavjud emas. Shunaqa qilib deng, klient uxlatib ketdi, to'g'risi. Keyin men klientga yozdim, endi video registrator bor. Aytdim, aka, agar mabodo pulni tashlab bermasangiz, men Instagramga chiqaraman dedim. Hozir men uni yuzini ko'rsatmayman. Prosta hozir sizlarga сообщениyadan nomeri bilan SMS ko'rsataman. Agar shunda ham unga ta'sir qilmasa, keyin yuzini ko'rsatishga majbur bo'laman. Hozir sizlarga ko'rsataman. Bugungi shu klient 2:40 ming deb yozib qo'ydim. Mana SMSda o'qisalaring bo'ladi. Soat 11larda edi, 11:30da o'zi ko'rsatib qo'yibdi. Mana shu nomeri. 87lik 369 1803. Rossiyada bo'lishining sababi yo'lkira 200-300 mingdan oshib ketardi. 200-300 mingdan oshib ketardi. Shunga ba'zi klientlar qiynalib qolardi. Yo, aslan bu taksida ishonaveringlar 70-80% ayollar zakaz qiladi. Biz erkaklar avtobusda yo topikda ketamiz yo poyezdda. Lekin ayollarimiz постоянно taksida buni erkaklar obspesh qiladi. Ayolim sovuqqa yurmasin yoki bo'lmasam piyoda yurmasin, uydan olib uyiga olib qo'yadi deb ayollar zakaz qiladi. Endi bugungi bo'lgan voqea, lekin bu juda noto'g'ri bo'ldi. Bundan oldin ham bitta bo'ldi, bu keladi emas. Bu aka dedi, men sizga 2 kunda qilib beraman dedi. Denovga borib keldik. 260 ming bo'ldi, 40 ming berdi. O'zi aytdi boshidan. Aka dedi, men sizga qilib beraman, agar qo'yib desangiz borib kelaman. Mayli dedim. Olib keldim. Uyi Emsoda, uyini ham ko'rdim, domda turar ekan. Endi bu yoqqa Allohdan beradimi, bermaydimi, lekin menga oldindan aytgani uchun olib keldim. Endi qiyin vaziyat har doim bo'ladi. Misol uchun aytmayman, pastiyan hammada pul bor deb. Qiyin vaziyat hammada bo'ladi, lekin shuni aytdi, aka shunaqa vaziyat, keyinchalik hisob. Men klientlarim ko'p. Misol uchun pul bo'lmasa ham olib kelaman. Bir oydan keyinmi yoki oyligidami, xullas shunda raschot qilaveradi, lekin mana bunaqa qilish kerak emas-da endi. O'zi metan 1 kilometr bo'lib yotibdi. Biza propanni hozir 7200 so'mdan qo'yayotibmiz. Даже ba'zida propan ham o'chirib ketyapti, ko'rgan bo'lsalaring. Benzinda ham yurgan joylarim bor-da, propan ham yopilib qoldi bir orada. Shu balachaqa boqaylik deb, misol uchun prosta katatsiya emas, bu по кайф katatsiya qilayotganimiz yo'q. Shu bir pul ishlaylik deb. Mana shunaqa voqealar bo'lib turibdi, azizlar. Endi insofni o'ziga bersin, men bu videoni o'ziga ham tashlayman. Sizlarni ham bu gapim bilan ogohlikka chaqiryapman. Shunaqa men agar bundayroq bola bo'lganda, hech bo'lmasa telefonni zalarga olib qo'yib, borib kelavering desam bo'lardi. Chunki to'g'rimdagi magazinga kirib, qayerdan chiqib ketib qoldim, men bilmay qoldim. Agar mana shu videoni ko'rgan bo'lsa, men unga hozir ogohlantiryapman. Agar bermasa, keyin men keyingi videoga ertaga ham, indin ham men toshni qo'yaman. Boshqa ilojim qolmaydi. Men prinsipial ishlayman-da. Bundan oldin ham men videoga qo'yganman shunaqa klientlarni. Yuzini nima qilib qo'yganman, что pulimni bermasa agar, men buni yuzini ochaman deb. Yo'q, keyin pulimni berishgan, keyin videoni ham o'chirib tashlaganman. Telefon qilib, aka men bor uzr shunaqa bo'lib qoldi deb turli xil bahonalar bilan shuni ochiqcha aytsa, men yo'q demayman. Shunaqa azizlar, o'zlaringiz ehtiyot qilinglar.